Assalomu alaykum. Kun.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. Forbes jurnalining Rossiya nashri 2017-yilning 20-aprel kuni Rossiyaning eng badavlat tadbirkorlari har yilgi reytingini e'lon qildi. Ro'yxatda gaz, neft, kimyo sohalarida faoliyat olib boruvchi Leonid Mikhelson ketma-ket 2-chi yil 1-chi o'rinni egalladi. Uning boyligi 18,4 milliard dollarga baholandi. 2-chi pog'onada qora metallurgiya, mashinasozlik va turizm bilan shug'ullanuvchi Aleksey Mardashov 17,5 milliard dollar bilan qayd etilgan bo'lsa, kuchli uchlikka asosiy faoliyati metallurgiya va transportga bog'liq bo'lgan Vladimir Lisin 16,1 milliard dollar mablag' bilan yakun yasab berdi. Asli kelib chiqishi o'zbekistonlik bo'lgan rossiyalik tadbirkor Alisher Usmonov reytingning 5-chi o'rnidan joy oldi. Usmonov o'tgan yilgi ro'yxat bilan solishtirganda 2 pog'onaga pastladi. Uning davlati 15,2 milliard dollarga baholandi. Undan keyingi o'rinda esa Lukoil kompaniyasining 23% aksiyalari egasi Vagitaliy Kiperov 14,5 milliard dollar bilan egalladi. Neft sohasi bilan bog'liq yana bir milliarder Mikhail Fridman esa birdaniga 5 o'rin ga tushib ketib, 7-chi pog'onada qayd etildi 14,4 milliard dollar. Yangi ro'yxatda Chelsea futbol klubi egasi Roman Abramovich 12-chi o'rinda joylashdi. U avvalgi ro'yxat bilan solishtirganda bir pog'onaga ko'tarildi, davlati 9,1 milliard dollarga teng. Fransiyaning Monako futbol jamoasi egasi Dmitriy Rybalovlev 7,3 milliard dollar bilan 15-chi o'rinni egalladi. Krasnodar jamoasi xo'jayini Sergey Galitskiy esa 6,8 milliard dollar bilan 18-chi o'rinda qayd etildi. Asli kelib chiqishi o'zbekistonlik bo'lgan yana bir rossiyalik tadbirkor Iskandar Mahmudov bu yilgi reytingda 19-chi pog'onani egalladi. Uning boyligi 6,5 milliard dollarga teng. Asli kelib chiqishi dog'istonlik bo'lgan Suleyman Kerimov esa birdaniga 24 o'ringa ko'tarilib, 21-chi pog'onani egalladi 6,3 milliard dollar. Spartak futbol klubi egasi va Lukoil kompaniyasining 9,8%lik aksiyalari egasi Leonid Fidun 6,3 milliard dollar bilan 22-chi o'rinda joylashdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning do'sti Arkadiy Rotenberg esa 2,6 milliard dollar bilan 39-chi o'rinda egalladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.